O'zbekiston Xalqaro Islom akademiyasi Islom tarixi va manbashunosligi irsika kafedrasi professori ustoz Ahadjon Hasanov 1940-yil 29-martda Toshkent viloyati Piskent shahrida tavallud topgan. Olim o'zining talabalik davrida sobiq Toshkent davlat universiteti, hozirgi O'zbekiston Milliy universitetining Sharq fakultetida, sobiq Ittifoq fanlar akademiyasi Sharqshunoslik instituti aspiranturasida ta'lim olgan. Shundan so'ng uzoq yillar mobaynida Misr va Liviya davlatlarida arab tilidan tarjimon bo'lib ishlagan. 2000-2013 yillar mobaynida Suriya, Livan, Saudiya Arabistonida xizmat safarlarida bo'lgan. Ahadjon akam birinchi kursligimizda o'qiganimizda tarixdan dars bergan yangi domla edilar. Endi 1 yil yo 2 yil dars berayotgan ekanlar. Endi yosh domlalar talabalardan ko'p farq qilmaydi aslida. O'zimiz shunaqa ko'ramiz-ku hozirgi kunlarda. Lekin Ahadjon akam ajoyib bir frayer edi, endi boshqachasiga aytganda. Shunaqa zo'r kiyinib kelardilar, qo'lida arab tilida arab tarixi kitob bo'lar edi. Kitobni ochib, o'sha kitobdan to'g'ridan-to'g'ri o'zbek tilida tarjima qilib o'tirmasdan o'shundan qarab darsni leksiya o'taverardilar. Hayron bo'lardik. Shu oshiq bo'lib qolganmiz-da, endi bunaqasiga aytganda. Oshiq bo'lib qolganmiz. Ahadjon aka bizga haligi shu kishiga o'xshasak qanaqa zo'r bo'lardi deb shunaqa biz orzuyimizdagi insonga aylanganlar. O'sha hayratimiz haligacha bor. U hayratdan hal qolmaganmiz. Ustozlar haqida gapirganda har qanday inson istiqolaga boradi, bir qandaydir bir hayajonga boradi. Endi ustozlarning ichida zabardast, ilm ma'rifatga butun umrini baxsh etgan bo'lsa-chi yoki bo'lmasa o'zini kamtarligi bilan, xokisorligi bilan jamoaga, hamkasblarga, shogirdlarga namuna bo'ladigan ustozlar to'g'risida ayniqsa biron bir so'z aytish nihoyatda qiyin kechar ekan. Men tarix fanlari doktori, professor ustoz Ahadjon Hasanov to'g'risida gapirganda dastlab shu holatni o'zim boshimdan kechirdim. Ahadjon aka bilan men 2000-yilda Toshkent Islom universiteti o'sha paytda aspiranturaga kirgan paytimda dastlabki ilmiy jarayonlarda, ilmiy konferensiyalarda Ahadjon aka bilan bevosita tanishganman. Sirasini aytganda men ustoz Ahadjon Hasanovni 1965-yildan beri beraman. 65-yil men Toshkent davlat universitetining Sharqshunoslik fakultetiga kirganimda shu paytda ustoz o'sha yerda ishlardilar o'sha vaqtda. Va 1966-yili universitetda a'lochilarni yig'ib Volga bo'yicha safar tashkil qilindi. Shu safarda talabalarni rahbari qilib, rahbardan bittasi Ahadjon Hasanov domla edilar. Qiziq bir voqeani men kuzatganman. Shu Volga bo'yida biz ketayotganda qaysi shaharda to'xtasak, shu shaharda 1 soat, yarim soat aylanardik. Ustoz boshchiliklarida. Shu shaharda qaysi shaharga bormasinlar, ustoz albatta kitob do'konini topib, shu yerdan bitta yoki ikkita kitobni xarid qilib chiqib ketardilar. Safar davomida shu jarayonni men kuzatib bordim va oxirida endi talabalik. Bu kitobdan boshqa ishlar ham bor ekan, ustozni degan hatto fikr kelgan. Qizig'i shu yerdaki, oradan yillar o'tib 2007-yil men Toshkent demak Islom universitetining UNESCO kafedrasiga ishga kirdim. Shu paytda ustoz kafedra mudiri edilar. Ahadjon Hasanov bilan mana shu Toshkent Islom universiteti, oldin mana O'zbekiston Xalqaro Islom akademiyasi Toshkent Islom universiteti deb nomlangandi. 1999-yildan boshlab Ahadjon Hasanov bilan tanishganmiz. Men ham O'zbekiston Milliy universitetining Sharq fakultetini bitirganman. Keyin mana Ahadjon aka bilan tanishganimda ma'lum bo'ldiki, ular ham Sharqshunoslik fakultetini bitirganlar. Ahadjon Hasanov bilan doimo ko'rishganimizda o'sha islom tarixi haqida bizga ma'lumotlar gapirib berardilar. Ular bilan suhbatlashganda shunaqa qiziqarli bizga gapirib berardilarki, xuddi ko'z oldimizga o'sha voqealar kelgandek bo'lardi deyman. Ahadjon Ahmadjonovich o'ziga xos ilmiy maktabga asos solgan olimlardan biri hisoblanadi. Men kafedraga kelganimdan boshlab Ahadjon Ahmadjonovichni o'zining bir fikrlari, hayotiy tajribalari
ana shu hayot yo'lidagi qiyinchiliklari, umuman oladigan bo'lsak, kafedrani yuritishga bo'lgan o'zining yordamlarini ko'rganman. Ahadjon Ahmadjonov haqida fikr bildiradigan bo'lsak, avvalambor kamtarin insonlar. Agar bironta bir kafedraga bog'liq bo'ladigan bir yumush yoki bir vazifalar bo'ladigan bo'lsa, hammadan oldin qani menga nima vazifa berasizlar, men nimani bajaray deb keladi. Bu insonning mana shu kamtarinligining dalolatidir. Tanishgan davrimni eslasam, Sharqshunoslik universitetiga borib taqalar ekan. U vaqtda Toshkent davlat sharqshunoslik instituti deb aytilardi. Davlat attestatsiya komissiyasida kotibi edim, ular esa rais edilar. Shu darajada bag'ri kengliklaridan hattoki davlat attestatsiyasiga kelgan talabalarni ham xursand holatda chiqib ketishligiga sababchi bo'lganlarni o'zim guvohi bo'lganman. Undan keyin bevosita ilmiy ishimda rahbar sifatida Ahadjon akani oldim. O'zi asli filolog bo'lgan bo'lsam ham Ahadjon akani o'zlarining temalariga qiziqtirishlari munosabati bilan bu mavzuni olishga to'g'ri kelib qoldi. Chunki shu darajada qiziqtirdilarki, ular Misr mamluk sultonlarining burjiy mamluklari bo'yicha ilmiy ish qilgan ekanlar. Turkiy mamluklar esa aslida bu yerdan kelib chiqqanligini e'tirof etganlardan keyin qiziqib qolib, ilmiy tadqiqot olib borish uchun qiziqib shu ishga kirib ketdim. Ustoz Ahadjon Hasanovning ilmiy xizmat faoliyati boy va juda samarali. Olim 1975-yilda Moskva shahrida nomzodlik, 1994-yilda Toshkent shahrida doktorlik dissertatsiyasini yoqlagan. Ko'p yillar davomida sobiq Toshkent davlat universitetining Sharq fakultetida o'qituvchi va dotsent lavozimida, 1991-2004-yillarda esa Prezident devonida millatlararo munosabatlar va din ishlari bo'yicha prezident maslahatchisi xizmatida bosh konsultant lavozimida faoliyat ko'rsatgan. Ahadjon akam bilan aspiranturada birga bo'lganmiz Moskvada. O'shanda ham o'zlarini yuksak ilmi, madaniyati hammasi bilan vaqtidan oldin tayyorlab dissertatsiyalarni o'z vaqtida tayyorladi, muvaffaqiyatli yo'qladi. Undan keyin doktor, professor bo'ldilar. Bir narsani ipidan ignasigacha qoldirmasdan chiroyli hikoya qilib beradi. Shuning uchun juda ham gapirishda, biron voqeani tushuntirishda ularga teng keladigan odam yo'q. Endi ustozni to'g'risida gapirish aslida bizga mas'ul. Endi ayniqsa bu kishini muhofazasi, hofizasi, voqealarni bilishi, qadim davrda tarixini shunaqa ko'z oldingizga ekranda kino tomosha qilganda singari qilib hikoya qilib beradilar. Mana shu tomonlari masalan juda ham ajoyib. Bir qiziq voqea bo'lgan, bunga birinchi marta ishonch bildirgan Ahadjon Hasanov bo'lganlar. Gap shundaki, men 91-yili Svetoslav Rerix huzurida bo'lganman. Unda meni qayerdan kelasiz deganlar. Men Toshkent deymi, O'zbekiston deymi, men Movarandaxir vakiliman degandan keyin u kishi men bilan bir qanaqadir yaqin munosabatda bo'lib suhbat boshladilar-da. Keyin aytdilar, 21-asr birinchi kunidan jahon taraqqiyoti g'arbdan janubiy, sharqiy va sharqiy Osiyoga o'tadi dedilar. Men nega bu gapni menga aytayotdilar, men oldin tushunmadim. Mana bu mamlakatlar taraqqiy qiladi va bular yer osti, yer usti boyligi bor va bularni qadim bashariyat tarixiga qo'shgan hissalarini biladigan, o'rgangan xalqlar bilan demak hamkorlik qiladi dedilar. Shundan boshlab demak janubiy, sharqiy va sharqiy Osiyo xalqlari qadim tarixi, diniy e'tiqod, madaniyati mavzuida ishlash kerak ekan degan fikr keldi. Shundan boshlab demak material to'play boshlandi va 2007-yilga kelganimda birinchi monografiya tayyor bo'ldi. Janubiy, sharqiy Osiyo diniy falsafiy ta'limotlar va islom. Bu yerda ba'zi domlalarga ko'rsatsam hech kim ahamiyat bermadi. Shu domlalanishda birinchi bo'lib monografiyaga ahamiyat bergan Ahadjon Hasanov bo'ldilar. Chunki u kishi bu mintaqalarning kelajagidagi taraqqiyotini menimcha sezgan bo'lsalar kerak. Bu kitobga o'zlari muharrir bo'lib, birinchi kitob demak ustozi muharrirlarida chop bo'lib chiqdi. Shundan keyin mana hozirgacha 40 dan ziyod monografiyalar chop etildi. Shu monografiyalarning har birida Ahadjon domla demak mas'ul muharrir bo'ldilar. Shu paytgacha va bundan keyin ham umid qilamanki, umrlari uzoq bo'lsin, bundan keyin ham shu faoliyatlarni davom ettiradilar. Men yana bir narsani urg'ulamoqchi edim, buni aytmasdan iloji yo'q. O'sha birinchi doktorlik, ikkinchi doktorlik dissertatsiyani yozilishi, tayyorlanishi, himoyaga chiqish jarayonigacha orada juda ko'p savollar paydo bo'ldi.
mana shu savollarni hammasiga kundami tundami Ahadjon domlaning o'ylariga qo'ng'iroq qilardim. U kishini ayollar biz bilan o'qiganlari uchun meni yaxshi tanirlar. Hatto yarim kechada biror masalaga javob topish shart bo'lib qolganda telefon qilsam, ayollarni uyg'otib, domla turib yarim kechada shu savolimga javob berardilar. Dinshunoslik kafedrasida birga ishladim salkam 7 yil. Mana hozir salkam 6 yilga yaqin islom tarixi manbashunosligi kafedrasida ustoz bilan birga ishlab kelyapman. Men Ahadjon akadagi olimga xos bo'lgan ikkita fazilat to'g'risida to'xtalib o'tmoqchiman. Ahadjon aka to'g'risida gapirganda Sharqshunoslik institutiga ko'pchilik olimlardan shu gapni eshitganman. Bu kishi hadiyachi ensiklopediya, ya'ni tirik ensiklopediya deyishadi. Ya'ni Ahadjon aka talabalik davridan boshlab o'sha Liviyada bo'lganlar, Marokashda bo'lganlar, Misrda bo'lganlar, qachon, qaysi yil kim bilan uchrashganlar, qaysi konferensiyada qaysi olim nima degan har bittasini sanasigacha, aytgan so'zigacha yoki yozgan maqolasigacha yoddan aytib bera oladilar. Bu haqda marhum kursdoshlari Ubaydulla Uvatov ustoz ham bu qariyani nimasi hofizasi kuchli deb qo'yardilar. Haqiqatda Ahadjon akani quvvat hofizalari nihoyatda kuchli. Biz ham shu kafedra yig'ilishlari, majlislarda biron bir ilmiy masala to'g'risida muhokamalar bo'ladimi yoki dissertatsiya muhokamalarida qaysi mavzu to'g'ri kelib qolsa, ana o'sha mavzuga oid falon yilda falon voqea bo'lgan yoki falon kitob chiqayotganda monografiyada bu masala mana bunday tadqiq qilingan degan mavzuda ko'p ibratli voqealarni ham ilmiy jihatdan ham ijtimoiy ahamiyatini har tomonlama ochib berar edilar. Endi ikkinchi jihatlari Ahadjon akaga xos bo'lgan kamtarlik, xokisorlik, bu menimcha olimlikni bezaydigan bir fazilatlardan biri deyish mumkin. Har qanday vaziyatda ham og'irlik bilan, vazminlik bilan tushuntirishlari, masalani yotig'i bilan tushuntirishlari bilan katta o'sha ilmiy kengash majlislarida bo'ladimi? Endi bu borada Ahadjon aka juda katta hayotiy tajribaga egalar. Shogirdlari misol uchun ilmiy ishlarni bajaryapti va ilmiy ishlarni ko'radigan bo'lsa ham jamiyat uchun kerak bo'ladigan, fanning rivojiga xizmat qiladigan, dolzarb bir og'ir tosh bosadigan ilmiy ishlarni yo'qlatyapti. Mana shu ilmiy ishlarni bajarishida avvalambor ustoz, ya'ni Ahmadjonovning o'rni beqiyos va kafedraga kelganda ham albatta yosh o'qituvchilarga bitta maslahatni beradi. Agar siz oliy ta'lim yo'lidan ketmoqchi bo'lsangiz, ilmiy ish qiling. Ilmiy ishingiz ham shunday bo'lsinki, u jamiyatga foyda keltiradigan ilmiy ish bo'lsin deydi. Darhaqiqat bu kabi fikrlar yosh olimlarni o'zini hayot yo'lini, ilm yo'lini tanlashda bir katta bir mayoq vazifasini bajarib beradi. Ishlash jarayonida juda ko'p qiziqarli voqealar bo'lgan. Shu darajada bo'lganki, hattoki o'sha vaqtlarda ular kafedra mudiri edilar. Zuhraxon, menda ishingiz bormi? Ketursam maylimi deb so'rab, keyin ketardilar. Hattoki shu darajada bir-birimiz bilan bog'lanib qolgan ekanmiz. Ilmiy ish jarayonida shunaqa voqea bo'lgan. Ilmiy ishni olib yozganimdan keyin bizani Misrga stajirovkaga yuborishgan, malaka oshirishga. Shu jarayonda u yerdan kitoblar olib kelganman va kelsam Ahadjon aka kulib kutib oldilar. Ahadjon aka, nimaga kulyapsiz deb so'rasam, butun Misrda hech qat qolmabdi-yu, siz mavzuyingizga doir kitob qidirmagan. Voy, men qayerdan bildingiz deb so'rasam, hammani og'zida shu gap deb kulib gapirgan edilar. Keyin ilmiy ishdan keyin himoya jarayoni bo'ldi. Jarayonni tugagandan keyin hammani oldida Zuhraxon o'zlari ham ishladilar, meni ham ishlatdilar deb butun zalni kuldirgan edilar. Shu narsa menga har ko'rganimda esimda qoladi. Ko'rgan zahotim shu gapingiz esizdami deb ham qo'yadigan kunlarim bo'lgan. Ustoz otangdek ulug' deganda men Ahadjon akani bemalol otam sifatida e'tirof etishim mumkin. Chunki otadek mehribon, otadek kuyunchak, har bir shogirdlari bilan ko'p shug'ullanadigan va har bir ishida maslahat beradigan ustoz sifatida e'tirof etishim mumkin. Ahadjon Hasanov bizani o'sha kafedramizda yoshlari katta bo'lganliklari uchun doimo ularning oldilariga kelib maslahat so'rardik. Bizani maslahat beruvchi ustozimiz dedilar. Demak, dars berish jarayonini qanday o'tkazishimiz kerak? Demak, mana shu tarixiy fanlarni o'qitishda
qanaqa usullardan foydalanishimiz kerak. Biz ham ularni tajribasini o'rganish uchun darslariga kirib, o'sha usullarni o'rganardik. Akajon Hasanov bilan nihoyatda suhbatlashish, biram bir yangi ma'lumotlarni olardik endi. Undan tashqari ular ana shu arab mamlakatlaridagi bo'lgan voqealarni gapirib berardilar bizlarga. Undan tashqari ular doimo mana bilishimcha sharqshunoslar bilan birga uchrashib turishadi va o'sha bizni ustozlarimiz bo'lgan o'sha sharqshunoslar haqida o'zlarini xotiralarini gapirib beradilar va Ahadjon Hasanov, biz endi Ahadjon aka doim Ahadjon aka deymiz, lekin rasmiy aytganda Ahadjon Hasanov, ular haqiqatdan bugungi kunda ham bizni akademiyamizni eng ulug' olimlardan deb hisoblaymiz. Ahadjon aka mana dars berish jarayonida yoshlarga mana shu islom tarixini eng muhim masalalarni keng tushuntirib berardilar. Doim aytardilar, Said Akbar, eng muhimi qaysi muhitda bo'lishiga e'tibor qaratgin. O'zining fikrdoshlar bilan, o'zlarining kasbdoshlar bilan doirasida bo'lsang, albatta sen o'zingni yaxshi his qilasan. Professor Ahadjon Hasanovni ma'rifat ummoniga qiyos etadilar. Yetuk olim Makka va Madina tarixi, qadimgi Arabiston va ilk islom, johiliya asri, islom tarixi, ilk islom tarixining zamonaviy talqini, rus tilidagi leksiya po istoriya raniyeva isloma hamda diniy mutaassiblik, mohiyat, maqsadlar va oldini olish yo'llari nomli monografiya va o'quv uslubiy qo'llanmalar, islomshunoslik, dinshunoslik, islom tarixi, xorijiy sharq mamlakatlari tarixi bo'yicha 100 dan ortiq ilmiy va ilmiy ommabop maqolalar muallifidir. Tangri taolo ilm ahli orasida yalla qilgan zotlar bo'lsa, shu Tangri taolo ilm ahli orasida yalla qilgan zotlarni bittasi men nazarimda Ahadjon Hasanov bo'ladilar. Men Allohdan iltijo qilamanki, ustoz bahrimizga umrlari uzoq bo'lsin, chunki bunga ishonamiz. Nega? Ustozni onalari 100 yildan oshiq hayot kechirdilar. Istardimki, onadan ham demak umrlari baqiy bo'lsin va to 100 yoshga kirguncha eng kamida bizni qilayotgan ishlarga hamon ustozlik qilishni davom ettirsinlar. Alloh panohida asrab, umrlarini uzoq, ruhshlarini baland qilsin va 100 yoshga kirganlarda ham biz shogirdlarga ularni yana shu bahor ayyomida tavallud yoshlar bilan tabriklash nasib etsin. Ahadjon akam tabarruk yoshga chiqibdilar, 85 yoshga. Oilada ham 2 qiz, 1 o'g'ilni tarbiyalab voyaga yetkazdilar. Hammasi oliy ma'lumotli bo'ldi. Har bir farzandlari o'zini sohasida rahbar, bir mutaxassis darajasiga ko'tarildi. Bir qancha nabiralar, abiralar qurshovidagi bobo sifatida ham Ahadjon aka bugungi kunda bir ibratli oilani kayvonalardan, ya'ni piri badavlat bo'lgan bir kamtar inson sifatida umr guzaronlik qilib kelyaptilar. Ahadjon akaning tan jonlari sog' salomat bo'lsin, umrlari baqiy bo'lsin. Va mana shu manbashunoslik, islom tarixi, sharqshunoslik sohalarida bundan keyin ham jonbozlik ko'rsatib kelishlariga tilakdosh bo'lib qolaman. Mana bugun Ahadjon Ahmadjonovning tavallud kunlari. Ustozga uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman. Ilm yo'lida, hayot yo'lida o'zlarining katta bir maktablariga asos solgan, mana shu maktablari davomli bo'lsin va kelgusidagi ishlariga ham muvaffaqiyatlar tilayman. Ahadjon Ahmadjonovich, doimo sog' salomat bo'ling, oilangiz, jamiyat baxtiga omon bo'ling. Kamtar, samimiy inson sifatida kimni e'tirof etasan desa, birinchi navbatda Ahadjon aka Hasanovni e'tirof etaman. Ahadjon aka sog' salomat bo'ling. Farzandlaringiz, nabira, evaralaringizni rohatini ko'ring. Biz kabi shogirdlarni yanada ko'proq yetishtirib chiqarishingiz tarafdoriman. Sog' salomat bo'ling. Ilmingiz bundan-da ziyoda bo'lsin. Ko'plab kitoblar yozib, nashr birga qilish nasib etsin. 85 yoshga, ulug' yoshga to'lar ekanlar, ularni tabriklayman. Va bugun ham ko'rishganimda aytdimki, inshaalloh 5 yil o'tgandan keyin 90 yoshingizni ham birgalikda nishonlaylik. Ahadjon aka, sizga avvalambor sihat, salomatlik, oilaviy tinchlik, xotirjamlik, ishxonangizda ham
nimaiki reja niyatlaringiz bo'lsa hammasi yaxshi natijalar bilan muvaffaqiyatli bo'lishini tilayman. Eng muhimi Ahadjon aka, shu yoshda siz shogirdlaringizni yutuqlari bilan faxrlanib yuring. Endi qolaversa men domlaga atab bir ozgina narsa yozgandim ustozimga. O'sha ustozlarimdan bitta qolgan ustozim shu Ahadjon aka. Shuning uchun ularga bo'lgan ehtiromimni shu satrlarda ifodalayman. Muhtaram ustoz Ahadjon aka, barcha ustozlarimning ulug' siymosini sizning munavvar chehrangizda ko'raman. Yuksak ehtiromni qabul eting. Ustoz madhi. Chehrada tabassum, ko'ngilda farah, sa'yingiz samari aziz ustozim. Ulashkim keladi sizga har qachon quvonchim, shodligim, taronam, rozim. Sevikli, muhtaram, aziz ustoz siz, mehribon, dilrabo, ham vafodorsiz. Siymongiz didori bayram har qachon, bayram yo'q bizlarga, bilsangiz siz. Qiblagoh qo'shaloq, duomda sizga, siz kabi bo'lmoqlik orzudir bizga. Dunyo va uxroda bo'ling sarbaland, omonlik tilayman martabangizga. Rahmat. Ustoz Ahadjon Hasanov 2001, 2004, 2006, 2009 yillarda Toshkent, Samarqand, Qozon, Buxarest, Parij va Yurjinda xalqaro ilmiy konferensiyalarda o'zining dolzarb ma'ruzalari bilan ishtirok etgan. Hozirgi kunda O'zbekiston Xalqaro islom akademiyasi islom tarixi va manbashunosligi Irsika kafedrasi professori lavozimida qizg'in faoliyat olib bormoqda. Professor Ahadjon Hasanov o'zining samarali ilmiy faoliyati, bebaho ma'rifiy asarlari hamda ko'p yillik samarali o'qituvchilik faoliyati bilan hamkasblari va shogirdlari orasida ibrat namunasi bo'lib kelmoqda. Akademiya ishlash maza, yaxshi. Eshikni tagidan kutib olishadi. Keling domla deb. Kafedraga kirsam ham hammasi hurmat qilishib salom qilishadi. Endi bundan ortiq rohat bo'lishi mumkin emas-da. Men endi yoshim 85 ga kiryapti. Dars bersam ham, bermasam ham bo'lardi. Shogirdlar qolmayapti. Kelib turing deyishyapti. Haftada 2 marta bo'lsa ham kelib turing deyishyapti. Shu shogirdlar uchun kelaman.